Assalomu alaykum deymiz qadrli yurtdoshlar barcha-barchilarni kirib kelayotgan yangi yil bayrami bilan tabriklaymiz. Albatta bugun Andijon viloyatining Shahrixon tumanida yangi yil shukuhi o'zgacha tarzda nishonlanmoqda. Hozir biz mana bu yerga tashrif buyurgan aziz bolajonlardan go'zal tilaklarni, albatta yangi yilda ushaladigan orzularini so'rab o'tamiz hamda chiroyli savollarni berib o'tamiz albatta. Hozir bizni yonimizga bolajonimizni taklif qilamiz. Ismingiz? Farangiz. Farangizxon, necha yoshdasiz? 10 yoshda. 10 yoshda. Maktabda yaxshi o'qiysizmi? Ha. Necha baho olasiz? 5-4. 5-4. Sizga archada bo'layotgan bayram yoqyaptimi? Yoqyapti. Xo'p, endi men sizga savollar berib o'taman. Nechinchi sinfda o'qiyman dedingiz? Muborakli kelsin. Chiroyli kuylar, qo'shiqlar. 4-chi sinfda o'qiysiz. Yurtimiz hamisha gullab yashnaversin. Hozir men sizga savol beraman. Bir yilda nechta fasl bor? Ularni sanab bering. 4ta fasl bor. Kameraga qara olasiz. Qish, yoz, bahor, kuz. Sizga eng yoqqani qaysi biri? Albatta yangi yil haqida yoki mana shu qish faslida bo'ladigan chiroyli voqealar haqida she'rlar bormi? Chiroyli she'rlar. Qish ayoz tobida qor erinmay boralar, shoxchatta orasida olti sergak ko'ralar, ayoq qorga yo'l olar, piymasini ivitgan quyon bo'lsin tushda o'ziga oq tivitda iman barga tovusning quyrug'ida sel hasham kiyik yurgan so'qmoqlar qirda yo'l beqasam yashil taroq archalar keng yozib qulochini erinmasdan shamolni tarar pahmoq sochini. Farangizxon, sizga mana shunday yaxshi o'qishlaringizga omad tilaymizda. Ziyo film tomonidan go'zal sovg'alarni beramiz. Chiroyli suratga olamiz. Yangi yil bayramini davom ettiramiz. Hozir Shahrixon tumanida yurganimizni yana bir bor sizlarga eslatib o'tmoqchimiz. Mana bu yerda onajonimiz nabiralarini bayramga olib chiqdilar. Ularni savollarga tutamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Onajon, yaxshimisiz? Bayramlar bilan. Rahmat o'zlaringizga, kelayotgan bayramlar. Bayram yoqyaptimi sizga? Albatta yoqyapti. Mana nevaralarim bilan bayram qilganimiz. Albatta biz Ziyo film studiyasi prodyuserlari hamda boshlovchilarimiz hozir barcha mana shu yerga tashrif buyurgan aziz mehmonlar
bolajonlarga homiyimiz tomonidan sovg'alarimiz bor. Qani? Endi chiroyli esdalik uchun suratga tushamiz kanalimiz uchun. Biz Shahrixon tumanida yurgan paytimizda mana shu yerda yaxshi ijodkorlarni ko'rib qoldik va ulardan yangi yil tilaklarini tinglaymiz. Hasanboy hamda Husanboy akalarimiz. Yangi yilda tilaklaringiz. Oltindan yelkashgan, yostiqman tillari datlashgan. Soyaman oltindan yelkashgan, yostiqman tillari datlashgan. Shiman o'ngingda almashgan, unutmoq qasolmas bizlarni. Shiman o'ngingda almashgan, unutmoq qasolmas bizlarni. Afsus meni gergan boshlandim, to'qaloyga yoshlandim. Afsus meni gergan boshlandim, to'qaloyga yoshlandim. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Tayyor bo'lsanglar, 1, 2, 3, ziyob film so'r. Rahmat bolajonlar. Mana bizi qatnashchilarimiz, albatta kanalimiz a'zolari sizlar uchun bugun Shahrixondagi go'zal va bejirim archa tagida bo'layotgan juda ham go'zal bayramlarni sizlarning e'tiboringizga havola qildik. Sizga bo'lsa ham kayfiyat ulasholgan bo'lsak, biz undan xursandmiz. Bizdan uzoqlashmang, Ziyo film kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar uchun yangiliklarimiz bisyor. Omon bo'linglar.